Afandını uylanışıga 2-3 gün qolgan paytda afandı futbol o'ynashga bordi. Futbol o'ynab o'tirgan ekan, shu ara boy kelib ikkita oyog'ini arasidan babaqdan beri yuboribdi. Babaqdan beri afandı buralib yotgan ekan, sraz skor choqirib olib ketibdilar. Ikkita tuxumi bitta sasiskani yaxshilab bintga o'rab afandını qaytib jo'natib yubordilar. Afandı 2-3 gundan keyin to'yib o'libdi. To'yi kechqurun chimiliqqa kirib o'tirsa, xotini vannadan chiqib afandiga qarab aytgan ekan. Dadajonisi debdi, sizga debdi, hech kim ko'rmagan, hech kim tegmagan narsani bu kecha beraman desa afandi. Burug'ni yechib xotiniga aytgan emish. Men ham sizga upakovkasidan yechilmagan narsani beraman, deyar. Afandining xotini dushga kirib, hamma joylarini artib arxil adekalonni xuladan sepib, shuna uyiga kirsa, afandi vaqtchi xotiniga qaramay futbol ko'rib o'tirgan ekan. Tata Jonisi debdi. Mani ham darvozamga bitta gol uring desa, afandi futboldan ko'zini uzmay truskasini yechib, onasi bitta svestok cho'ling, o'yinni keyin boshlaymiz, deyarmi. Afandi doktorga analiz topshirib doktorga ketirsa, doktor ko'ribdi, sizga debdi saxrni diabet ekan. Sizga debdi shirinliklar yeyish mumkin emas. Konfet, shokolad, qand, shunga o'xshagan narsalar, shakar, vabshe mumkin emas. Siz vabshe shirinlik yemasligingiz kerak desa, afanda aytgan ekan. Doktor debdi, "A keks bilan shug'ullansamchi, bo'ladimi?" desa, doktor aytgan ekan, "Bo'ladi, bo'ladi. Faqat" debdi, "xotiningiz bilan qilsangiz bo'ladi" debdi. "A sekretarim bilanchi, doktor? Bo'lmaydimi?" desa, "Yo'q, sekretariz bilan qilsangiz, hayotingiz o'zi shirin bo'ladi. Sizga shirinlik mumkin emas-ku." Diyarim. Podcast'a bo'lib like bosib esingizdan chiqmasin. Agar sizga ham bo'lsa yangi qiziqlar, anekdotlar, obязательно kommentariyaga yozib qoldiring, ammalaringizga rahmat.